Luiza Rasulova o'zining Instagram sahifasi orqali muxlislardan kelib tushgan savollarga javob berish bilan birga eri borligi haqidagi xabarga ham munosabat bildirdi. Men ham qaytarib o'tdim. Boshqa bu narsa haqida to'xtalmayman. Domla aytganini qabul qildik. Bizani ham oilada kelgan atrofimizda juda ham ilmi kuchli insonlar ko'p. Ilmi kuchli insonlar bilan maslahatlashib aytgan gaplari qisman to'g'ri va haqiqatdan ham bunaqa bo'lishi mumkin. Dinda hazili yo'q degan narsani biz ham qabul qilib, buni yechimini topib, bu masalani hal qilib bo'lganmiz. Allaqachon o'sha gapirilgan, gapirib chiqilgan paytda yo'q, 2 kun o'tib bu narsa hal bo'lib bo'lgan. Endi men shaxsan ularni tanimayman o'zim. Bu xalq bo'lganini yoki boshqa qilganini ular biladilarmi, bilmaydilarmi? Bilmayman-ku, bu narsa menga qiziq emas. Shunchaki menga berilgan vazifani, rolni men o'ynab berishga majburman. Bu meni ishim. Men o'ynab berdim rolni. O'zi aslida aynan konsertni tashkillashtirayotgan, допустим, Davron Kabulov bo'ladim, Davron Kabulov bilan maslahatlashib, baribir to'g'riroq qanaqadir, to'g'ri keladigan qilib olib chiqish kerak edi o'zi aslida. Ayb o'zi aslida menda emas edi. Ayb kimda duramiz deyotganim yo'q, biz bilmaganmiz haqiqatan. Endi bu masalaga keladigan bo'lsak, azaldan spektakllarimizda bo'ladi deymizmi? Temir xotin eski